singillarni yana bitta baxti bordi, Omin opa. Yangasini ko'radi, aslida yanga deydi. Yoki bizda Toshkentda kelinoy deydi. Buxoroda ham yanga deydi. Endi siz hozir mana keldingiz, barib Toshkentga kelgan chog'laringizda kelinoyingizni ko'rasiz, yanga deysiz baribir. O'shani ham hayotim bir dars bo'ladi-da. Nima deb o'ylaysiz o'zi? Shu erkak kishini ko'nglini zabt etish uchun bugun mana shu bosh mavzu. Katta so'roq yor-yor dasturida erkak kishini ko'nglini topish uchun, unga yo'l izlash uchun ayol qanday bo'lishi kerak? Nima deb o'ylaysiz? Mana endi 37 ga kiribdi, Omin opa. Ancha o'ylangan, izlangan, o'qigan, xo'sh. Uyini sarishta, saramjon sarishta tutsa. Xo'p. Bu birinchimi? Mehr ko'rsatishi. Men shu gapingizga bitta yaxshi rivoyat aytsam esingizda qoladi, xo'p? Doim eslaysiz shu gapimni. Bir erkak bor ekan. Xotini shu darajada sarf-sarishtali saranjom ekanki, erkak kishi kirganda, "Ey, to'xtang, to'xtang. Hozir oyoq kiyimizni olib, darov artib kiyib kiraman. Changga kiradi" der ekan. Shu darajada pokiza ozoda ekan. Ovqatlarni shunaqa do'ndirib pishirar ekan. Lekin shunda erkak kishi kelganda aytganki, "Voy, hamma yo juda toza ozoda ekan." debdi-da. Tuflashga joy topolmabdi. Endi men u yog'ini aytkim kelmaydi. Bilasizmi? Shuning uchun men bu gapingizga qo'shilmayman. Birinchi o'rinda ko'ngliga yo'l topish uchun erkak kishi nima qilish kerak? O'sha ham bitta mana shu To'xtamurod akamlarga, mana Tohirlarga o'xshagan erkak bo'lgan. Muomalasini yaxshi qilish kerak. Muomalasi yaxshi bo'lish kerak. Erkak kishini ko'ngliga yo'l topish uchun muomalasi yaxshi bo'lish kerak. Ana o'zingizga kelyapsiz. Kumush bibini qarang, ana shu Toshkentdagi xotini qayerdan, qayer kamida ikkalasi bir-biridan chiroyli. Mayli endi bu hayotiy baribir obrazlar bo'lgan bilan bar haqiqatga yaqinda. Begim deb ko'nglini olgan. Ko'rdingizmi, har qanday jahl otiga mingan erkak ham eshikdan kirsa, shu bitta ishingizga ulgurmasa, voy begim, kirib qoldingizmi siz, menimcha? Ay, mundoq xotinim bor ekan deb ko'chada hech kimga qaramaydi. Shu begim deyishni unutdik, aziz ayollar. Sultonim deyishni unutib qo'ydik. Bor xayrim, ayrimlar bor. Yoki erkaklarni obitasan aytganda otib bitta hammasini. Dadasi. Ha, churib ketmasin shu gap. Asar erkalab, begim deng, sultonim deng. Mayli u yog'iga o'tmaymiz endi. Sharqda bizda hamma narsa pardo ostida. Erkak kishi ham yomon taltayib ketadi. Oy, taltaymang-da endi. Taltaymasin. Beg ekanman deb. Ha, endi bu yog'iga ipini tortib olishni ham bilamiz.